Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahabatihi ve men etteba'a. Rabbena ighfir lana zunubana israfana fi emrina ve thabbit aqdamana ve ansurna alel kavmil kafirin. Amma ba'd. Ötkenki dersimizin devamı Manfuduti'ninki makalesi ahiriki. Ve in semi'a kavlal ahiri. Yani bir şairning ma'suzini anglab qalsa arablar, buning bunda ta'sirini dedi. Yani she'rning arablar hayotidagi o'rnini so'zlab kelib, al-Muqanna al-Kindi degan mushoirning she'ri ekan bu. Wa innallazi bayni va bayna bani abi. Bani abi degan, yani dadamning bolalari degan, tuqqanlarim degan, qarindoshlarim, akifkunlarim degan. Wa bayna bani ammi degan tog'amning bolalari, yani bir navara tuqqanlarim demoqchi. Mening qarindoshlarim va bir navr tuqqanlarimning men bilan ularning o'ttirdiki ahvol deydi. La muxtalifun jidda. Baklam farqliq. Ma she'rning bo'lsam da faxrlanish adi so'zlayotgan she'r. O'zini maqtash masalan, ha? Men bilan tuqqanlarim va bir navr tuqqanlarimning o'ttirdiki farq naqadar cho'ng. O'xshamaymi ularga deydi. Fain akalu lahmi wa fartu luhumahum. Ular mening go'shtimni yeb qolsa, go'shtni yeyish g'ayratini qilishim. Ayuhibbu ahadukum ay ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumu. Mening g'ayratimni qilib qolsa, qarindoshlarim, tuqqanlarim va fartu luhumahum. Men ularning go'shtini hech qanday miskicha qilmay, to'liq saqlab qo'ymaydi. Va fartu degan to'liq saqlab qo'yish, to'liq qo'yib qo'yish. Wa in hadamu majdi banaytu lahum majda. Agar ular mening nomimni bulg'ab qolsa yoki nomimni tushirib qolsa, majdi degan şey ulug'liqmi ham bo'ldi. Lekin unda menda izzat obro'yimni to'kab qolsa, nomimni tushirib qolsa, kamsitib bundan qo'ysa, banaytu lahum majda. Men ularga yaxshi nom, atoq paydo qilmayman. Ularni hargiz men tushunmayman dedi. Wa in dayya'u ghaybi hafiztu ghuyubahum. Men yo'q chaqda huquqimni saqlamay, meni ishlab tortib yoki kamsitib haqoratlab tillab bunda qilgan ahvol bo'lsa, hafiztu ghuyubahum. Men ularning yo'q chaqlaridagi haq-hurmatni saqlayman, ular haqida gap qilmayman dedi. Va innahum hawaw ghayyi, sizlarga nima? Anni. Ghayyi dama. Anni emas, ghayyi. Ghayyi degan azg'ulliq. Fasawfa yalqawna ghayya. Ular mening ezib ketishimni, xatolashimni xalab qolsa, yoqtirib qolsa, havo degan yaxshi ko'radi deganman. Shuni havo deymiz-ku, havo emas. Havaytu lahum rushda. Men ularning to'g'ri yo'lini topib, hidoyat qilishini yoqtirmadi. Menga ular azg'unlikni yaxshi ko'rsa, men ularga hidoyat, tavfiq, to'g'ri yo'l, durustlikni tilayman. Demak, g'ayb ishada rushd, ya'ni muqobala, qarama-qarshi ma'noni ifodalaydi. Wa in zajaru tayran binahsin tamurru bi. Zajara degan bir narsani unda to'sdi, vukitdi, qo'pol to'sab qo'ydi degandek ma'noda. Degan yerdan bu, masalan bir qush bo'lsa, qushni ushtirib bunda vukitsak, zajara ma'noda. Arablarning qoidasida Qur'on Karimda ittayyanna bika va biman ma'ak, qalu tayirukum ma'akum. Bu Arablarning odatida qushning uchishi bilan shumpal ya xushpal olgan ahvol bor. Mesela bir seferga chiqmoqchi, ya bir cho'ng ishni qilmoqchi. Cho'nglar bir qilsam yaxshi bo'ladimi, yomon bo'ladimi deb o'qmoqchi bo'lsa, bir qushni shunday qo'yib turib ushitib qo'ydi. Bu qush bunda ushlam o'ng tarafga qarilib ushsa, bu ishni qilsam bo'ldi ekan, safarga chiqsam bo'ldi ekan deb safarga chiqibdi, so'l tarafga ushsa, tashaum qilib, yomon qo'llanib undan, yo'q bu safar manzilli qo'ydik deb safarga chiqmay, shu ishni qilmaydi. Şulan bu zajaru tayran degine, hani bu qush uçmayanda da qonab turgan bo'lsa, buni uchishni bir qo'llash kerak. Qushda qo'llasak bu zajar bo'ladi. Lekin bular mening tuqqanlarim, mening bir ishimda shunda. Qilsam bo'lamdi, bo'lmamdi, shuni oydinlashtirsin, qush uchib chiqish yo'lab qolsa, bular so'lg'i uchib meni ashunda ishni qildirmaslik tirishidi. Masalan, so'l taraf kerak, qo'llasak so'l taraf uchadigan Aşının kirişidi. Zajaru tayran yani. Kuşni aşında uçuşga qo'llab qolsa, yo'qitib qolsa, binahsin tamurru bi. Nahs degan shumliq, talaysizlik. Yawmin nahsatin deb bor Qur'on Karimda. Yawmin nahsin mustamir deb bormi? Yani yawmin nahsat deb bor. Tamurru bi. Demak, mening beshimga qilgan bir shumliqni tilab bular, aşında shumliq kelsa ekan mening beshimda, so'l tarafga ushib chiqtirishidi.
Men ularga bir kuşun uçtup kış udulgap qalsa, zajartu lahum tayran tamurru bihim sa'da. Ularga baxt omad ekildigan ama o'tirib uçup chiqtirishmaydi. Sa'd degan yaxshi talay omad degan. Ashu nahsninki qarma-qarshi muqobala var. ولا أحمل الحقد القديم عليهم. Kona uçmallik, kona adavatni ularga saqlab жүрмейman. Ahmil deganim ko'tarmayman degani saqlab жүрмейman. Shu chaqdan shunda bir achchig'im kelib, o'chib qolgan ishlar bor, lekin shu chaqda men unutib ketaman. Unda kona adovat saqlab, ko'nglimni saqlab жүрмейman deydi. Wa laysa ra'isul qawmi man yahmilu al-hiqda. Biroq qavmning kattavishi, raisi, xuloslik to'n birisiga adovat saqlab жүрgan odam rais bo'lmaydi. Reisi atının ornida balası qanchadan qismi haqqizni ken apoqiladigan. Abulabtu balam deyilgan bunda adam. Menmi mushu urug' qalaman sizlar reis o'rnidagi adam. Bu bichqalarim manda o'cha davat saqlab bu qismi men cho'ngliqim bilan apoqilayotman demoqchi. Lahum jullu mali. Jullu degan ko'p qismi degan. Shuni jalil deymiz-ku, katta, cho'ng, jo'g'on degan bu. Julluhum deb chiqqan bu kulluhum emas. Ya kulluhum emas. Bu ko'p qismi degan bo'ldi. Alma kullu mali demedi. Çünkü özümün bir kısmını kaçırdı. Lekin 80% 90% mal mülkümün aşığı birime sarf kılman demek. İn tatabali ghinan. Bana arkadanmış. Baylık bulaklam turdiken bütün mal mülküm bulmasın köp kısmını çoluk biriktirmen dedi. Ve in qalla mali mal mülküm azolab kirimim azizib qalsa lam ukallifhumu rafda. Raf degan berish, silrahim, yo'qlab turish yendek narsa. Ularga unda mavjudati berib chiqim qildirmayman. Mavjudati berishga zo'rlab unda majbur qilib avar qildigan ishim yo'q dedi. Qur'on Karimda bor, sarrifdul marfud. Al-ata al-mu'ta degan. Sarrifdul marfud. Ve inni la'abdud dayfi. Abd degan qo'l yaxshimatchi ma'nosi qildim. Men haqiqatan mehmonninki xizmatchisi, quli. Quldek oyunda xizmat, paloq xizmat qilman mehmonni kutilish uchun. Madama taviya. Mening uyimda tug'an bir mehmonlar bo'lsa, men uning xizmatchisi chakir bo'lib ketaman dedi. Taviyan fiyahima dedi. Tabağı Kur'an-ı muqiman degan bo'ldi. Wa ma shaymatun li g'ayruha tushbihul abda. Ana mehmonga nisbatan shu mehmon do'stliqim bilan qul ya malay chakarning tabiatiga o'xshab qoladi mendiki xislat. Uningdan boshqa ahvolda shayma degan sifat yoki xislat. Uningdan boshqa ahvolda pulga chakarga o'xshab qoladigan hech qanday sifat yo'q menda. Ya'ni o'zini maqtadilar. Akbara tilkal makramatal azimata va ajallaha. Bu şair hazır yuqorqi isil alijanoblik xislatlarini cho'ng bildi deydi va katta sanadi va ajalla hurmatini qildi, yo'g'on bildi. Va nazara ilayha fi aliya samaiha va uningga ash'an yuqori ustun osmonida tug'izib turib qaradi deydi. Aliya degan ali Sema diye asmını. Kema yandurul felakiyu ila kevkebihi. Xuddi astronom alime yerde durup da asmandaki şu yıldızından göz qaragan o'xshab bunda ilgizga qarab cho'ng bildi deydi. Yani Araplar mushkislarni yoki shoir mushkislarni hozir cho'ng bilib, yo'g'on bir ish bu. Men mushunda bir alaylik ega deb maqtanyaptilar. وشعر كأن نورها قد لمع. Hisqildiki şair xuddi shu isl fazilan bir cho'lpan ya yulduz deb qarasak, uning nuri shunda parildadi, chaqnadi lama. Famtadda shu'a'uhu ila jawanib nafsihi fa adaa. Shunda u yulduz chaqnab, uning chaqnagan yo'riqqa yoki nuri muzziminda ko'z tutgan astronomning vujudini yo'ritgandek bo'ldi. Demek aşına his bu şair. Vela garva. Vela garva degan vela acab demek. Bu acabni şikayetmeydi onunla. Acabne erliki yok demek. Yani la acab en yebluğa şi'ru min nefsihi hadal meblağ. Yani muş şiir adır bununla vücuduğa aşında tesir kıldı dedi. Muşunda tesir kılışının acablanmasak mı buldu? Hadal meblağ dedi. Muş dereceye yetip gitişinin acablanmasak mı buldu? فَلَطَالَمَا كَانَ لِلشِّعْرِ السُّلْطَانُ الْأَكْبَرُ عَلَى النُّفُوسِ الْعَظِيمَةِ. Çünkü isil kişilerinin, aynı bir nesini sıkıldığan, aynı da aklı, hissiyatı var kişilerinin kömüge şiirinin tesiri, yaki igellediği orunu bak çoğundu. Yani xuddi şiir bizden hükümranlık kıldığında, şu vücudun iyerli olduğunda bunda ahval var.
فقد نكب الرشيد البرامكة عندما دس له أعداؤهم ذلك المغني الذي غناه هذا الصوت. Mesela fahim şöyle mesela Harun Reşit nekebe degen çetki kalktı yoki zarba berdi degan. Tenekkebe desek yoldan adışıp ketdi, çetkiş ketdi deydi. Biroq lanakibun deb qol. Harun Reşit'nin etrafında Bermeki degandagi unvanla şu Bermeki aile cemaatidan neçe vezirli ötken. Vezir uzra. Bunun neçesi vezir neçesini amalda olib şu Harun Reşit'nin etrafındaki hamda en hukuklu, nüfuzluk aileti bu. Hem işler şunun kolunun ötülgan, bunda bulup ketken. Yani bula bazı haklı zulmda ahvalım var. Şundan bulanın zulmüden yaki hükümranlıkıdan nüfuzdan bir aram boğalla Harun Reşit'in ona puskunu köpürdüğün, oğusunu qaytılgan dinasının kılıç arkalık Berameke'ni yoğatmakçı olan. Şuna Berameke'nin düşmanları mehbi alette desselahu diyen mehbi alet çigüzdü diyen. Mehbi tıkıp koydu arasında. Ya bir şeyge göşürüp koydu diyen. Mesela zehar bazı sekund desselahu sum deyimiz. Mehbi köşetmeyi zehar koyuyorsa tamam. Akfar yamanısında desselahu. Düşmanları bir nakşini asla onumuluğu tuydurmaya çigüzüptü. Yani nakş okuyduğunuz ki ma nakşini şeysip okuysadı. Yani Harun Reşit'nin sazanlı dedeklerinin birisiga ma şerini Harun Reşit'nin aldıda uyan koygan vaqtida sen bu nakşini okuyan deb okutuptu. Leyte hinden encezatna ma ta'id. Yani bu gazellarni ma'lum. Bu Ömer ibn Abi Rabia şu gazeldan çıkargan şair mensup kılgan şiir. Leyte hinden encezatna ma ta'id. Yani Hindni bu mahbubi şekilde gazel okuyordu. Hindga aşı kız yoki aşı ayol bizga va'da qilgan, aşı va'dasini amalga oshirgan bo'lsa, kashki. Bir amalga oshirgan bo'lsa-chi deydi. Endi Hind balki siz bilan bilan uchrashimiz bu deb va'da qilgan bo'lishi mumkin. Va shafat anfusana mimma najid. Bizning ko'ngil najid degan mana vijdon dedik-ku biz. Ash ko'ngilga kelgan narsalar, ko'ngilga paydo bo'lgan o'ylar, turli narsalar shuni demoqchi. Tecidu diyen ko'nglimizda uchratgan narsalardan dard alam yoki shunda sig'inish vakazalardan shunda dardimizga shifo bo'lgan bo'lsa deb endi bular har qanday g'azaldan boshlanishi balki shunday qilgan bo'ldi g'azalni shunday yoki g'azal naqsh yozgan shoirning she'rini bir qismini boshlab qo'yib ikkinchi qadamda o'zining nimasidan takkil qo'ygan gap bor. Mana vastabaddat marratan wahida istibaddat degan o'z beshinchi o'zaldigan bir ish qilish. Shuni istibdod deymiz, mustabid deymiz bu. Mesela hakimning mustabid bo'lsa, u xalqning boshqa aqsaqolni kengash palatasining maslahatchilari bunday qilishma o'zining kallasi bo'yicha to'g'ri qaraganini shuni qildiradigan hakimning mustabiddir. Va o'zi yolg'iz unda hech kimning maslahati va nima qilib yurmay, o'zidan qaror bilan bir ishni qilayotgan bo'lsa, bir qatim bo'lsin. Yani bu bilan uchrashgan bo'lish demakchi. Hozir bu g'azalning davomida demak. Innamal ajizu man la yastabid. Aciz adam bo'lsa, u o'zidan ish qilolmaydi. Cho'qim uni boshqa ministr va vazir uzra maslahatchilar qanday qilsa bo'ladi deb uning gapini olib bunday qildim. Lekin mustabid bo'lib qolsa, o'zi bir ish qiladigan bo'lsa, bizga qila oladi. Bir qatim bo'lsin, o'z oldiga bir podshohning katta bir ishni qilyapsiz-ku degandek men. Demek bu hozir ma siyosiy o'ynaganlar naqshiga mushirni o'qitib, oyog'ida podshohning vazirlari qarta o'g'izini qaytirgan. Sen xalif turib, sen o'zing bir qatim bo'lsin bir ishni kesib o'zing qilolmay shu davomli atrofini shu vazir uzrani alashtirib nima qilgansan degan hozir u nimasiga nervasi tegdi nima. Sonra ben o'zim bir ishni kesib qiloladigan deb ondan baramakini tazolaydim. Şunday qilgan chaqda Harun Reşit mushu naqshining ta'sirida, mush she'rning ta'sirida necha avlod davri surgan cho'ng jamoatni necha ota-boblardan tortib vazirlab kelgan mush jamoani hamma tazlab o'tirib musodir qilganimiz butunlay yo'qdir. Mushu naqshining ta'siri va she'rning yaratgan hayotida unda rol cho'ng demaksan. Va amara Saffah degan bu Abu Ja'far al-Mansur'ningki tog'asi. Abu Ja'far Mansur o'ttirayotgan buni. Yo'qdi aytgan deylar. Abu Muslim Xurasaniyni, Abu Abbasni hamma tuytayotgan. Ustunlik qilgan siyosat
ustalıqdan tüyler ekan. Bu aslida Abu Ja'far al-Mansurning o'rnida xalifa bo'lgan odam. Lekin bu ashunda siyosat qilgan, ziroq ko'rarmanki bo'lmag'achqa, qiziqqanlik bilan to'liq xato ishni qilib to'shab ketgan. Abu Abbas Abdullah ismi, nimaning tag'isi Abu Ja'far al-Mansurning tag'isi. Bular Umayylar davlatini yiqitib, Abbasiylar davlatini qurganlar. 132-yillarda davlatni qurib chiqqan. Ve amara safaha biqatli wujuh Bani Umayya. Bani Umayya cemaati burunqi xalifalık huquq tutqanlardan qapqaganın huquq tutqanında çoğ adam var. Bunu şu sorundaki nurulğun aslında kişinin emni ötüreşki buyuruyor, ölemgi buyuruyor. Bir şehrin sebebi. Badama qarrabahum ve adnam. Yani o Umayya'nın dövleti çıkılgan iken, onu bir taraftan tutkan keldi mi şu Abbasiylar? Şunda diz var. Daha iken onu yana 5. silap, vay dab kilon dab izzetlab, anda qıptı. Qiygan iken ma şehrin algan kilam ya emni ötüre tuttu. Endama dakhala aleyhi Sedif, ya Südeyh buluşum mümkün. Mevla, bunun bir azatkarısı varken, bu anlamda iki taraftan şu demek bardı iken, Kufa ya Bağdat tarafken. Şeysin kirdi iken, kirip müşahede aşı sorunda, aşı Bani Umayya'nın numaraları, netçi vezir vuzurağlar, emaldağlar, yüz abroyla kişiler, ottağa sorunda işlerini okudu iken. Ve agrahu bihim fi kavli. Agrahu diyen aşılar kartta küşkürttü. O da mesela bir işine aga kaçaktığını da koysa agra kelb olur. La tuqilanna abda şemsin ithara. La tuqil diyen men aqala musliman aqala Allah atrata diyenin dudu. Yandır pasar. Mesela birisi okup men sodidini yandır pasam andisa maqul da yandır pasa aqala olur. Ma fıkıda iqala deyimiz. Men aqala musliman aqala Allahu atratahu yevmel kıyamah. Bir Müslümandan sorduğum hata aslında mani olup kaldım manası lazım olmazsa yandırıp paysa beklerse yandırıp paysa Allah Teala kıyamet gününde aşının dünyada kıygan bir hatalar tehlike etkeninde hatalık işlerden birisine yapıklıdır diyen man. La tuqilanna abda şemsin ithara. Abda şemsin bir hatalığını mevdi etmegen, yapıklı etmegen değil. Bu da bu to'dilishib, endi bu xato aqsabdan ma'ni yandirib bergansa, hargiz yandirib berma degandek. Lekin men odamda xatolikni hargiz kechirayotmagan. Bu Abdushams kim? Abdushams Abdumanafninki o'g'li. Abdushams kim? Umayyaning dadasi. Davomki Bani Umayya. Hozir shu burun xalifa bo'lganlar Muaviyadan tortib Bani Umayya. Bu Bani Umayya Abdushamsning bolasi. Abdushams Abdumanafning bolasi. Abdushamsning bolalari yani şu Bani Umayya'nın demek için. Bani Umayya'nın unda hatalıkını herkes buldu kılıvatmagaylar dedi. Vaqta'anna kulla raqlatin ve girasi. Raqla degan çoğun bir xoma deyli. İgiz xoma. Demek bularning edimining çoğu olsun, kichik buvaq olsun, hammani qirib etkaylar dedi. Giras degan hamda tikan ko'chadi. Mevgamigan, daraxtmoq. Ya raqla degan rasman da o'sib cho'ng'ib qo'ygan daraxt emas. Ya xoma. Enziluha bihaythu anzalaha Allah. Allah ularni qanday o'rniga tushirib qo'ygan bo'lsa, sizlarni ashularni da o'rniga tushirib qo'ydi. Allah ularni hozir yuqoridan to'g'riga g'ultirdi. Sizlar anda ishtirasida buni Bidarul havan, xarliq manzilisida degan. Xarliq turalg'usida degan bo'lamiz. Val it'asi. İtaat demek şu baxsizlik, dünç, yıkılış, şu an ta'isa abdüdinar, abdüdirhem deyimiz var. Yani şimdi baxsizlik, xarlık, düşkünlük, diyarı şurası bunun ne demek? Xavfuhum azharat tevedduda fihim. Ularda korkunç var. Biz burun usallık kıygan bu Bani Abbas'a. Bunu xalifa bo'lib qoldi, huquq bizning ketib qoldi, bizning o'chirib qoladi degan bir qo'rqinch bor edi. Shular ba qo'rqinch bulardagi qo'shamatni chiqardi dedi. Qo'shamat qildi dedi. At-tavadduda fihim. Ularda shunda voy biz yaqin tuqqan to'q bu deydigan qo'shamatni chiqardi. Qo'shamat qildi. Va bihim minkum kahazzil mawasi. Lekin ularda bihim degan ularning ko'nglida hozir qanday ahvol bor? Sizning hech dard chiqmaydi degan. Mümkün sizlerge qarta tutgan pozitsiya ularning ko'nglida kahazzin mavasi. Mavasi degan ustur bo'lishi mumkin. Usturni bir narsa kesganda sizning xuddi shu usturga tilib unda kesvasi dard chiqmaydigan unda bir ahvol bor. Chaynab turganda dard chiqmaydigan ahvolda bo'ladi. Lekin qo'rqib sizdan bunda voy biz tuqqan to'q bu deb bunda yaqinchilikni izhor qildi-da, qo'rqmoqda.
Hazriye kesdi. Kesip üzüvetti diye manada. Aqsihim eyyuhal halife. Ularni nere qilib chetga qilayotgan. Wahsim. Ihsim yani keskin. Wahsim anke bis sayfi sha'fatal arjas. Özleriga onda yaqin kelib qolgan bunda past kishilarningki sha'fa degan yiltizi, tupi. Past kishilarning tupini qilish bilan shartida kesib uzasizlar. Arjas degan maynat, pastgina, past degan. Rizq deymiz-ku. Rizqun min amali shayton faytanibu. فَلَقَدْ سَأَنِي وَسَاءَ السَّوَائِ Sa'ani bir aram qildi, perişan qildi. Meni perişan qildi, mendan boshqalarni perişan qildi. Savai degan mendan boshqalar. Qurbuhum min namariqa va karasi. Ularning namariq degan yastoq tekki, shundan aslima va karasi. Ana shu xalifaning huzurida Umaviyning ba'zisi bunda safada o'tirib ekan. Ba'ziga anda yastoq nimani qo'yib berilgan, unda yo'lnab o'tirib ekan. Demak, mushunda izzat ikromga erishib nuqqalliqni bizni bek ko'nglimizni perişan qildi. Bu odamlarni qirqdan tugutish kerak degan gap. Endi mush she'rni anglagandan keyin ma ablagas bu saffah. Saffah deganmi shu bunda to'liq qirg'in qon to'kkanlikdan qo'yib qolgan. Ya'ni qonni bek to'kkak, xunzir deganlik bor. Chiqqan to'kkan. Hatta bir urushda Abu Muslim Xurasani bilan urushgan chog'da Abu Muslim Xurasanining qo'shinida O'rta Osiyolik qo'shinda turklar bor. Hani bu nimaning qo'shindimi? Shunda shu jinslikli bor. Shu millatdan qo'shilib bor. Turk va hokazo 20 ming askar bor ekan. O'rta Osiyolik. Ular bunda qarab qo'qab qilib kim mening qo'shinimniki 20 ming O'rta Osiyolik askar jangga tushgan vaqtimda Yaman paytda olidan tirib bo'lib ikkisi birlashib meni qirib qoldi deb qo'qab, men xiyonat qilib qo'qab, bakar 20 ming askarni o'zing qo'lga askarni qirib tashladi. Demak, ashunda qon to'kkan bo'g'achqa tarixda bu saffah. Şu saffah deb qo'ysam biz bildik. Boshqa odamni o'ylab qolmang. Ablaqbas saffah. Bel Atafa Umar ibn al-Khattab. Belki Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu xalifa chog'da Hutayya degan shoirga mehr shafqat ko'rsatdi deydi. İltifat ko'rsatdi. Va atlaqahu min sijnihi hina sami'ahu yaqul. Ash-shoir turmida ete bu she'rni o'qigan chog'da buni anglab, ichi og'rib iltifat qo'yibdi uni. Yani she'rning ta'sirida turmadan chiqyapti. Mada taqulu li afraxin bizi maraqin. Zi maraq degan bir joyning ismi. Zi maraq degan joydagi bir chujilarga, boshqalari chujilarga, masalan, qishqa bolalar aynatsa og'zida shunda turdi-ku o'zida. Ha. Ashunda uchanmaydigan chujilarga, boshqalarga nima deb javob berasa? Zug bil hawasil. Hawasil degan tashliqi. Havsalar deymiz-ku, magelada unda to'kinda. Donni izib bundan musoqo tuguni var elanda. Qishdan tashlamas, to'qdi bor-ku, tashla. Başta danni yegandan keyin shu soladi bu. Shu odamning kislota bilan enjib qilib qondan qilishmiz. Tashliq deymiz. Havasil degan tashliq. Shunga hadisda shehidlarning ruhi yeshil qushlarning tashliqida jannatdan uçup yuriydi deb bilsin. Fi havasil tayrin xudrin deb. Zug degani xuddanda sirek munda chiqqan. Yangi tug'ilgan bo'lsa u nimasi asli tuksiz bo'lsa bunday taqa qatmagan shu po'kindagi shu tuklarimi taqa sağuş bunda bir tukdan iborat. O'zi ucholmaydigan, donmi tep yemaydigan bunda qishloqqa nima javob berasa, la ma'a va la shajar. Suvmi yo'q, daraxtmi yo'q, bunda yerda qolib qolgan. Yani mening bolalarim ayında cho'l bayonni qolib qoladilar. Men yerda so'nib qolsam, kim boqadi? O'ylab qoladimi? Alqayta kasibahum fi qa'rin muzlimatin. Sen ularga pul tepirdigan, nan tepirdigan adamini qap-qarang'u bir joyning ashu qariga tashlabetding deydi. Qariyani qar dedi-ku, tashlabetdi. Faghfir alayka salamullah ya Umar. Shunga ashu cho'jilarimning ashu bolalarimning hayatını tutuzib qo'yishni ko'z tutib bo'lsa-mu, meni afv qilib aytgan, Ömer sana Allah'ın selamı olsun da bu şiirini okudu bu. Yani bunun turmasının taşlanışıga sebep bu to'liq hajviy she'r o'qib, hamma odamni tilgan. Buni tildan saqlagan narsa yo'q. Balki yo'lda mana yo'lni tillamagan, endi tambos tam tillaydigan. Hatto bu o'zining onasini, ayolini, bolchaqlardan da tiladi. Hajviy she'r.
hech kim saqlanmagan. Bu xuddi shuningki misdak. Tashlamadan qo'ydagi. Bu hajviy she'rini qo'ysa danishqalarning. Zubur qanday? دع المكارم لا ترحل لبغيتها فقط فإنك أنت طعام كاسين. شو بقى أمد bunun hecvi nasıl bakışlık alın. Şu Hazreti Ömer amdan bunu koyapırılan çağda ben ikinci bizim hecvi şiir okumayma diyen çağda toktap to'dab o'rindiqni ekilib bir dasni ekilib pichoq ekeldi bulab ya pistir ekeldi deb xizmatchikamni ekeldirib qo'llag'liqni ekilib bunun da şu hecvi şiir okudan bu tilni hozir kesib o'tmasam bu yana hali qo'yib qo'ysam aksiyani o'zini hecvi tillaydi bu yani ki qo'rqib ketib yo'q zodi ikkinchi hecvi she'r o'qimayman deb va'da berib qilgandan keyin undan Hazreti Umarning vaqtida undan o'qimagan. Hazreti Umar o'lib ketgan chog'da undan hecvi she'r o'qigan keyin bir oydan safar bergan qo'ysam Hazreti Umarning zamonida bergan Hazreti Umar dunyodan ketdi. Bu she'rni hozir anlab ta'sirlanib turmada qo'yaptim. Va shuna ta'sir qildi demak. Bal sami'a an-nabiy sallallohu alayhi vasallam qawla Qatilata bint al-Harith تعاتبه في قتله أخاها النضر بن الحارث على رحمه منه واتصال نسبه به بل تخا أن ما خليفة كان عندنا نقطة كان رسول الله من ده تحسرنا من ده نمكره البا رسول الله النضر بن الحارث بدر ده أسرش كان أئمة الكفر Bedir'de kafirinin en çoğunlarından, müşriki Mekke'nin çoğunları 70 öldü, 70 esir düştü. Ama bu iş hatadan mı? Nadir ibn Haris esir düştü. Medine'ye gidip yolda kallesi elanın anında buyruq düştü. Kallesi elangan. Kallesi elangan çağda bunun şu hemşerisi Katile bint Haris varken bu ağanı görüp şu çağda maşirini okudu iken. Ala rahimi minhu diyen Resulullah'a tuqqançılık ve nesep tutuşizgen bunun. Şunda turuqluq öttirmetken boğaçlar Rasulullah. Bu hemşerisi şu çağda müşterini okutken. Muhammedun ya hayra sınvi kerimetin. Muhammed mu dedim. Oy Muhammed ma? İsil hanımның oğlu dedim. Yani İsil hanımның ballarının en yaxşısı dedim. Yani Resulullah'ın da anısı Amine. İsil hanımның en yaxşı oğlu dedim. Perzenti. Sana degende bir şey babası deptim. El İbnet'te. Fi kavmiha yani aş özünün kavmi cemaatidagi en isil hürmetlik aşın Ali Cenab bir hanımның oğlu deydi. Vel fahlu fahlun mu'riqu. Fahl deganimiz da erkek. Endi fahl degani belki dadısını deyishi mumkin. Abdullahni. Ana anisi bunda isil hanımda Muhammadning. Dadisi mu aşında mu'riq degan nasab ve hasab Çigi isillikte naite kadime demekçi. Yani atı boğulurdan tartıp çigi sularısını tartıp isil hak demekçi. Yani dadısının demekçi olsa tahıl diyen. Dadısı mı bunda yaxşı kişitte. Anası bunda yaxşı ayaltta. Yaken vel tahıl diyenler Resulullah da kalsak Muhammed. Ve bunda isil neseplik erkek uğavlitte Muhammed. Ma kana darraka law mananta mananta iltifat qilib afu qilayotgan bo'lsang navada san nima ziynatda hozir Rasulullahga bunda bir xil tapmalamat qilgandek nima qiladi va rubbama manna al-fata wa huwa al-maghid al-muhnaq ba'zida yigit o'g'il degan boshqani shunda achchini keltirib chig'i tekkan tishini g'uchirlatgan unda ahvol bo'lsa-mu afu qilib qoladi mard o'g'il degan deydi. Mag'id degan boshqa achchig'ini keltirgan. G'azahu degan falonning achchig'ini keltirdi. Mag'id degan achchig'i keltirilgan boshqalar tarafidan. Al-muhnaq degan shunda. G'ayd qattiq o'rnab kelsa, achchig'i o'rnab kelsa shundan hanaq deymiz. وَالنَّدْرُ أَقْرَبُ مَنْ أَصَبْتَ وَسِيلَةً النَّدْر mening shu bir tuqqanim qirindishim nadramda sen qulağına tushganlarning ichida men asabta degansa asriy olgan yani qilgancha o'taganning ichida sana tutashgan yani tuqqanchilik eng yaqin bo'lganlarning birisi dedi. Vasila degan qaraba degan manda. Va ahaqquhum in kana itqun yu'taqu agar navada birisini azat qilib afu qilib deb qoldi ish bo'lib qolsa azat qilib deyishing eng yaqin bo'lgan iltifatga eng loyiq bo'lgan kishi dedi. Zalla suyuf bani abihi tanushuhu
Onun dadısının balları diyen kırındaşları. Kırındaşlarının kılıçları, şemşerleri mi? Onu eylep şeylep hepilişiyordu değil. Aşınga tigido degen manada. Yani özünün kırındaşlarının kılıç tigiyotudu bunun kadar. Naşa diyen Naşan, navaşa. Şuna Kur'an-ı Kerim'de enna lahum tenavuşu min mekanin ba'id. İcra olsa onu kolunu tutup yapışık kılamaydı diyor. Kolunu tek düzenmeyiz. Yani tenavuşuhu diyen özünün püştükallarının kılıç tigiyotudu bununla. Lillahi erhamun hunake teşakkaku. Şunama? Hem de Allah Teala'nın onda bizge tapılığın silleri rahimleri var dedi böyle. Hunaka teşakkak, aynı kılıçlarını kesip, gedin boynunu çepip kılgan çağda Allah Teala bizge tapılığın rayaklı istiyor. Bu silleri rahim kanak kıldı, üzülüp, yerilip, pasilip kıldı. Sebeke, Resulullah müşahidinin şu Hindistan anlığından iken Resulullah bunu anlayıp cılap gitti. Ve kâle ve huve men la zannete fi adlihi ve la raybete fi hukmihi. Zanna diyen bir töhmet kılınған, rayba diyen güman. Demek Resulullah bir hüküm kılıp kalırsa aldığın bolsa, bunu yanında zulüm kıldığın bir karınlık kıldığı ahval yok. Başka güman kıldığın, kabladığın ahval yok. Turuluk Resulullah cevap etti. لو سمعتها قبل اليوم ما قتلته. Müşkünde ilgili mi? Müşkünü anlayan bolsam manadırını öttem ettim dedi. Demek bu şey tesir kıldı Resulullah, cevaptı. La muathira fi nefsil insan gayre şer. Yani makan ezbut manfuloti deydi ki insanın köngüge tesir kıldığan şiirden başka narsa yok deydi. Lekin ma şiir hazır kang ma'nodagi şiir demoqchi. Odatdagi gap bo'lsin, xafiyalashmagan. Ba'zida tushmagan nima bo'lsin, chiqib anda hissiyatni urug'lagan bunda gapdan boshqa ta'sir qilgan nima yo'q demoqchi. Wa ma khada'al insan li shay'in fi jami'i adwar hayati illa lish-shar. İnsan hayatın türlü basqıçlarında fakat bu şiir bilan bo'ysungan. Wal-shari al-fadl awwal fi nubughil insan wa irtiqa'ihi wa bulughihi hada al-mablagh min al-kamal. Hamda insonning yetilib nabaga degan yetilib insonning yetilib chiqishi, taraqqiy qilishi va bunda mukammal bir saviyaga yetishida bu she'rning roli oldin o'rinni egallaydi. Wa laqad ahabba al-insanu ash-shi'ra natiqan wa samita. İnsan şiirni bu şiir hamda söz bilan nutq qilib turgan şiir bo'lsin yoki jon surmaydigan şiir bo'lsin, ikkilisini yaxshi ko'rgan. Va şiirning hamda kam ma'nosida. Amma şiirning natiq hamda jon suradigan şiir qalsa faqat arafta sen bildin. Gap so'z, mushu xafiyalik, o'zindagi şiirlar emas. Va amma şiirning samitan jonsiz gap qilmaydigan şiirchi fadi tamatil allati yuradu bi nasbiha temsil hayat ulama rijal. Bazı kişilerin çoğu ötken mesela ulug' dahi deymiz va akılarında kahramonlarning hayatını mengü kaldırmız, eslep turmiz deb tiklab qo'ydigan anda butlar var. Yani mushum bir xil anda she'r deydi. Yani kishilarga ta'sir ko'rsatish uchun qilganmi? Albatta bu bir nasab tiklash va shariy hukmi ayrimi. Ba'da mamatihim sharun. Demak, ashula o'lib ketgan ekan, ashulning haykallarini tiklab bundan eslab turmiz, bu qadrlaymiz degan gaplar bo'lsa, bu bir xil she'r. وهذه النغمات الموسيقية التي تصور خواطر القلوب ووجداناتها ko'ngillar kelgan xiyol o'y fikr va ko'nglida zodi his qilgan narsa vijdonat degan ko'ngil his qilgan narsaning hammasi shularni tasvirlaydigan muzikalik navnavolim fatahiju atifatul hubbi fi nafsil aşk. Aşk kişinin ko'nglida sevgi muhabbet his tuyg'usini hayajonini qo'zg'aydigan mushu navnavomi bu she'r deydi. Va atifatul hamas fi nafsil jundi. Yana askarning vücudida qizg'inlik, jo'shqinlik, qizg'inlik ruhini, tuyg'uni qo'zg'atadigan muzika mo, masalan, urushdan boshlanadi, kanayda bu bir xil she'r deydi. Ve hadiyul amwaj şa'run. Yani dolqunlarning höküreşleri, şavkun sürelleri bu mu bir şiir. Liannahu yumattilu azamatul cebbarin. Çünkü bu deniz dolqun şavkun sürelleri bu bahadirlarninki kattılıqqa vakillik qiladigan narsa. Ve dalamul leyli şa'run. Kişinin karanlığı bu bir şiir deydi. Liannahu yutliqu dumu'al bakin. Çünkü o yig'zar qilganlarning yig'larini bo'lshiga qo'yib turadigan. Yig'laydiganlar kisi yig'lab oldi deydi. Ve hafif awraq al-ashjar sharun. Daraxtning g'azanining shirildashlari
Bu bir şiir. Çünkü o yumatil munacatı fi mevaqifil uşşaq. Aşıqlarning har xil ahvollarda, duch kelgan masalalarda bir-biriga qarta pichirlashga vakillik qilgan. Shuni ifodalaydigan narsa. Va bukal hamaim sha'run. Yana katta odamlarning ullishi, yig'lashi deb tanilgan. Bu bir she'r. Yana yumattilu faj'atal bayni va law'atal firaq. Chunki o'sha damdarning ullishi nimaga vakillik qildi bo'lsa, ayrilish azabı. Facia degan dard, alam, azab degan. Facia deymiz-ku, facialik bundan narsa degan. Bayn degan ayrilish, yani visal bo'lmaslik degan. Bayn. Ayrilish degan bo'ldi. Va law'atul firaq, shu firaq demakchi, ya'ni so'ygan kishidan ayrilib qolgan chaqda shunda dard, alamga uchraydigan bo'lsa facia demakchi. Va law'atul firaq, firaq degan shu firaq uyg'urcha. Law'a degan shu kuyiki, harqa deymiz, kuy. Ayrilish firaqi, o'ti, kuyiki. Shuni temsil qildi. Shuni vakillik qilgan bir narsa. تلك النغمات الشعرية التي نسمعها من فم الإنسان مرة وفم الطبيعة أخرى. Biz bazı insanın ağzından, bazı tabiatın ağzından anlap turduğun aşı şiirin nağmanavala bolsa, daraxtın şirildiği, denizin şapkın sürelleri aşının demek için. Yelleti zahrafat lana hadil hayat. Yani şairlerin şiirlerin bağının içinde tabiatın her xil avazların var. Yelleti zahrafat lana hadil hayat. Muş hayatını bizge yasab zinnetle bergen nas şu değil. Ve elbesette zâlike thawben na'imel ebyada mines saadet velina. Aş hayatka baxt saadetlik, parvallıkta ibaret anda ak, yumuşak bir kiyimni keygizgen nas şu değil. Yani hayat tam kirgizgen nas şu demek. Hatta ahbabna. Şundan biz bu hayatını yaxshi ko'rib qoldik. Yani tamlik narsa bu deb har xil she'r, har xil ovozni anglab yurib yoqtirdik. Va wala'na biha. Biz unga ishkirlab kirib herisman bo'lib qoldik. Yani köyde aşk bo'lib, maftun bo'lib qoldik. Va harisna alayha. Herisman bo'ldi. Va a'dadna al-uddata lil-baqa'i fiha. Aşığında kap qilish uchun biz nurg'un tayyorlik yasaymiz, uni qilamiz, bunda uzun turamiz deb tayyorlikni qilib ketdik. Va sukun ilayha. Aşığında yetib oldik deydi. Yani shunda yetib aramalab oldigan bo'ldik. Fakatabna va dawwana. Shundan jiqnasini yozdik, she'r yozdik, boshqa kitob yozdik, xotirlab qoldik. Va allafna va ixtirana. Allafna degan kitob yozdik. Ixtirana degan ijodiyat, kashfiyat qildik. وتعلمنا فعلمنا وتعلمنا فعلمنا بجمك ياك فعلمنا بجمك biz ugandik va ugatdik yoki biz bildik deyman. Va banayna fashayyadna qurilish qildik, igiz binoni yasatdik dedi. Shayyadna. Va gharasna fajanayna ko'chat tikib usul oldik. Va amilna farabihna ishlab foyda oldik. Va ijtahadna fa asrayna tirishchilik ko'rsatib beytdik dedi. Yoki bayoldik ya beytdik. Va ammalna fasayna arzu umid qilib harakat qildik. Va sa'ina fabalagna harakat qilib yurib axira murad maqsadimizga yetdik. Fakana ash-shi'ru sirr hadhihi al-hayat. Demak, she'r mush hayotningki ochqichi yoki unda sir maxfiy edi deydi. Mush hayotning siri edi. Va illat hadha al-wujud. Mushu jahannam, mushu barliqningki ba bo'lib turishning xuddi bir bahanasi ekan, sababidek. Mushundan bo'g'achqa dunyo bo'lib turayotgandek. Bo'lmasa yo'qolib ketish kerakdek. La tatiru ilayna al-haqa'iq illa ala janahi. Haqiqatlar faqat she'rning qanotida bizga yetib keladi deydi. Yani she'r bizga shunda haqiqatni yetkazib turib turdi. Wala yatibu lana al-'ishu illa fi jawari. Faqat she'r bayazlam beqinimizda tursa she'r qulun qo'shniga bersaq andin obdan yashayolamiz, bo'lmasa aramizda yashamaymiz. Fel numeccidu şuara kullet temsil. Unda bulurken biz şairlarını toluk hürmetleyle, temsil diyen uluğlaylı demek için. Ve nukebbiruhum kullel ikbar. Toluk alette çoğun bileyle demek için. Fahum meşariku şumusil hikme. Çünkü ula, fehmişerde çünkü diyeyim bu. Çünkü ula hikmet kuyaşlarınınki tuğulduğun gün çıkış cayları dedim. Ufukları. Ve eflaki kevakibil ilmi vel fadl. İlim ve fazilet çolpanların ayını jürigan pelekler deydi. Ve humul yenabi'us safiyetulleti yeteraktraku ma'uha. Suyu
par paqirab turdigan, sap suv chiqirdigan buloqlar deydi. Yenabiya degan buloq. Summa yatasarrabu ila al-af'idati wal qulubi. Ondan bu sap suzuk su dillarga va ko'ngillarga asta singib kiradi deydi. Fayamla'uha sa'adatan wa hana. Yo'lan dillarga ashunda baxt saodat bilan dillarni to'ldirdi deydi. Şu şiirni hali bakalım çoğun bilish kerak, şairini çoğun bilish kerakmas. Çünkü hayatda bo'lgan ta'siri çoğun. Biz şiirsiz yaşayamaymiz. Hayatımızda tan kirgizgan narsa. Albatta bu Araplarning hayotidagi şiirning rolini demakchi. Lekin bizning Uyg'urning hayotımızda şiirning roli bu darajada emas. Bir öbürü şiir anlamayma, yaşab insanlarga xizmat qilganlik, şan sharafli ishlar qilgan odamlar bor. O şiirden ta'sirlanmayma, ta'sirli ishlar qilgan odamlar bor. Bu şiir deganimizda bu şiirning ko'pinchisi bunda axloq şiirlar bor, yaxshi şiirlar bor, axloq qilgan kuylaydiganlar bor. İnsani doiradagi unda yaxshi go'rdak şiirli bo'lsa, insonga ta'sir qildi, ba'zi bir narsa turk qildi, axloqning yaxshi bo'lishi rol o'ynaydi. Bu mümkün. Lekin şiirin kundalik hayotimizdagi o ta'siri bunda Araplikdagi bu darajada emas. Bu hamma şiir. Shoirlar o'zbek naqdillo. Bu şiirning rolunda cho'nqida. Albatta u darajada cho'ng. Shoirlar ta'sir ko'rsatishi mumkin. İslam biroq shoirlarimiz va chiqmasini she'rlar boshqa Bu Medine'nin malum bir basışındaki kişiler varsa, şöyle bayanında yaşaydıgan, köşkmenlerde yaşaydıgan, başka ilim marifet saymaları yok kişiler olsa, şu şehir açısında ahbarat vasıfının rolünü oynar, teşvikatını oynattı. Nurgun Nasib'in dıktımını takip ettiğim bu anıken, şehrin rolü asasda kişiler kılırdılar. Allahu alem. Subhanakallahumma bihamdike. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk.